Semashkadagi 3 xonali kvartiramiz tayyor bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin, kira olishda berhoshga joylab berdik. Tortmalari, o'tirib oyoq kiyim kiygani sharoitlari bor. Bu yerda mana keladigan bo'lsak, 2 metrli shkaf joylab ketganmiz. Tepalari pushli rejimda ishlaydi. Xo'p, pastki qatorlari kiyim ilgani, bu tomoni kiyim taxlagani sharoitlar qilib berganmiz. Bu xonamiz yotoqxona. Yotoqxonani ham zo'r qilib tayyorladik. Orqa taraflari mягкий, matraslari o'ta ham yumshoq matraslar. Bu tarafda termolar joylab ketganmiz. Televizorni joyladik. Ikki yonboshda 1 metrdan shkaf joylab ketganmiz. Bu tarafga ham 2 metrli shkaf joylab berdik. Shkaflar bir tomoni kiyim ilgani, bir tomoni kiyim taxlagani polkalar qilib berganmiz. Keyingi xonamiz mehmonxona. Mehmonxonaga ham ikkita shkaf joylab ketganmiz. Bularga ham ichlarida polkalar joylashgan. Mexanizmlari davodchik. Keyingi xonamiz detskiy xona. 4 ta bolaga mo'ljallangan detskiy xonamiz. Yonboshlari, orqa taraflari hamma joyini mягкий qilib qoplab berganmiz. Orqa tomonimda dars qilgani sharoitlar qilib berdik. 4 ta bolaning kitoblari bemalol sig'adigan qilib tayyorlab berganmiz. 2 ta qiz bolaga, 2 ta o'g'il bolaga bemalol mana foydalansa bo'ladigan qilib tayyorlab berganmiz. Minimalizm uslubdagi shkaf, pastlari игровой zona, o'rtasiga tortma joylab ketganmiz. Ichlariga keladigan bo'lsak, pantograf joylaganmiz. Bemalol kiyimlarni ilsa bo'ladi. Bu yerga ham kalta kiyimlar ilsa bo'ladi. Buni chiqarib tursa ham bo'ladi, uzun kiyimlar ilinadigan bo'lsa. Bu tarafi to'liq polka qilingan. Kiyim taxlagani. Keyingi xonamiz oshxona. Oshxonamiz 460 joyga joylashdi. Mana xolodilnik, duxovka, mikrovalnovkani joylab ketdik. Рабочий stolda led chiroqlar joylab berganmiz. Orqalari granit. Stolishnissalari 4 mm rossiyskiy stolishnissa. Smart mo'ykalar qo'yib ketganmiz. Suvni o'chirib qo'yibmiz. 90 talik gaz vitichka joylab berdik. Vitichkalari ham smart vitichkalar qo'yildi. Indikator joylab berdik. Yani o'rab chiroyli qilib berganmiz. Tepalarini foydalanmaydigan idishlarni qo'yib qo'ysiz bo'ladi. Yerlariga sushilka joylab ketganmiz. Ichlarida bo'lgalar qo'yilgan. Tortmalarini ham chuqur qilib tayyorlaganmiz, davodchik. Keyingi xonamiz sanuzel. Sanuzelni ham ko'rishingiz mumkin. Chiroyli qilib tayyorlab berdik. Tepasida tosh, kir mashina uchun joy ajratib ketilgan. Tortmalar qo'yilgan. Bu tarafda polkalar, shampun son qo'ygani, led chiroqlarda ishlaydi bu ham. Sizga ham shunga o'xshagan mebellar kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqasiz. Sizga ham chiroyli qilib tayyorlab beramiz.